Agar moyaklaringiz kichik bo'lsa, bepush bo'lasizmi? Moyaklaringiz kichik bo'lsa, nima qilish kerak? Bugun shu haqida gaplashib o'tamiz. Qani bo'lmasa, boshladik. Assalomu alaykum. Sizlar bilan sizning vrachingiz Kamina doktor Sabirov, endokrinolog, androlog, seksopatolog. Do'stlar, bugun kichik moyaklar haqida gaplashamiz. Qachon biz kichik moyak deymiz? Qachonki biz o'zida moyaklarni o'zi qilgan paytimiz, moyak razmeri 15 cm kubdan kichik bo'ladigan bo'lsa, biz kichik moyaklar deymiz. Ya'ni gipoplaziya, moyaklar gipoplaziyasi deymiz. Bu holatlar qachon yuzaga kelishi mumkin? Birinchisi bu gormonal o'zgarish natijasida travmalar natijasida, ikkinchisi albatta bu virusli kasalliklar natijasida kelib chiqishi mumkin. Ya'ni virus degani nimani tushunasiz? Men ko'p aytaman, tepki kasalligi bor. Tepki kasalligi ko'pincha yoshlarda uchraydi. Tepki kasalligi bo'ladi. Mana ko'p bilgansiz, eshitgansiz. Tepki kasalligi bizani endi eskidan kelayotgan narsa bor. Tepki bo'lsa, borib ikizak tuqqanga borib teptirib kel, zo'r bo'ladi, yaxshi bo'lib ketasan deyishadi. Xo'p, teptirib kelishadi, lekin bir 3-4 kundan keyin, 5 kundan keyin yo'qolib ketadi. Keyin aytishadi, mana ko'rdingmi, yaxshi bo'ldi deb. Yo'q, unaqa emas. O'sha normada ham 7 kun, 10 kunga bormay yo'qolib ketadi o'zi. Agar siz buni o'z vaqtida davolamasangiz, yoki borib turib mana shunaqa birovlarga teptirib kelsangiz, virus qon orqali moyaklarga boradi. Moyaklarni ular tishlab oladi, oddiy qilib aytganda. Va moyaklar o'sishdan to'xtaydi, rivojlanishdan to'xtaydi. Va sizda gipoplaziya, moyaklar kichikligi vujudga kelishi mumkin. Endi agar gormonal o'zgarish bo'lsa-chi, ko'pincha ham mana shu gormonal o'zgarish ham ta'sir qiladi. Ya'ni gipogonadizm kasalligi bor. Gipogonadizmda ko'pchiligida moyaklar kichik bo'ladi. Ya'ni moyaklar kichik bo'lgandan keyin bosh miyada ishlab chiqadigan gormonlarimiz bor. FSG, LG, prolaktin. Bu gormonlarimiz baland bo'lib ketadi. Ya'ni moyaklarga signal berib yuborib yotaveradi. Ishlar chiqadi qonda kamsani nimang mahsulotingiz deydida signal berib yotaveradi. Bunda gipergonadotropik gipogonadizm kasalligida mana shunday holat bo'ladi. Endi yana bitta savol. Moyak kichik bo'lsa bepush bo'ladimi? Tug'ruqdan so'ng qin kengayganini sezdingizmi? Aloqa payti turli tovushlar, ovozlar chiqishi. Bular qinni avvalgi o'lchamidan ham kengayganligini bildiradi. Bu esa er-xotin o'rtasidagi jinsiy munosabatlarning buzilishiga va jinsiy aloqa payti sezuvchanlikni o'ta pastga tushib ketishiga sabab bo'ladi. Tuqqan barcha ayollarimizga Soft Virgin yordamga keladi. Soft Virgin mahsuloti sizni qin mushaklaringizni, qin devorlarini mustahkamlaydi. Undan tashqari tabiiy elastiklikni tiklaydi va organizmni erta qarishiga yo'l qo'ymaydi. Libidoni kuchaytiradi. Libido degani bu jinsiy aloqaga qiziqishni yanada kuchaytiradi. Jinsiy aloqa payti Soft Virgin mahsuloti orgazmga erishishda juda katta yordam beradi. Soft Virgin mahsulotini aloqadan 1 soat oldin qin devorlariga surtish tavsiya etiladi. Ta'sir kuchini ertaroq sezish uchun buni har kuni qin devorlariga surtishni maslahat beraman. Soft Virgin mahsulotini O'zbekistonda istalgan dorixonalardan topishingiz mumkin. Buni yaxshilab tekshirib ko'rishimiz kerak. Spermogramma analizi bilan ko'ramiz. Spermogramma analizida har safar aytib o'taman, 3 ta narsa muhim. Birinchisi soni, ikkinchisi sifati, uchinchisi harakatchanligi. Soni 1 ml'da 16 milliondan ortiq bo'lishi kerak. Hozirgi standart bo'yicha o'pshi 39 milliondan ortiq bo'lishi kerak. Harakatchanligi 4 xil harakatlanadi. Buni ham aytayotganman, yana aytaman takror. A, B, C, D harakatlanadi. A bo'ladigan bo'lsa to'g'ri yugurib ketadi ayolni ichiga tushgandan keyin, qiniga tushgandan keyin. B bo'ladigan bo'lsa chapga, o'ngga, chapga, o'ngga kirib baribir boradi. C bilan D esa bular manzilga bormaydi. C turgan joyida harakatlanadi. D esa harakatlanmaydi, lekin tirik. Bizda A bilan B eng keraklisi hisoblanadi. A bo'ladigan bo'lsa bu 30%dan ortiq bo'lishi kerak. B 12%dan ortiq bo'lishi kerak bo'ladi. Endi sifatiga kerak keladigan bo'lsak, sifati Kruger bo'yicha tekshirganda 4-14%dan ortiq bo'lishi kerak. Shunda zo'r bo'ladi.
Agar hozir aytib o'tgan sonlardan past bo'ladigan bo'lsa, o'ta past bo'ladigan bo'lsa, farzand ko'rishingiz qiyin bo'ladi kichik moyak bilan. Agar sizda moyakingiz kichik bo'la turib ham, lekin spermogramma zo'r bo'lsa, xavotirga o'rin yo'q. O'zingizga qarang, gormonlarni tekshirtiring, gormonlarni to'g'irlatib qo'yishni maslahat beramiz. Do'stlar, yana bir narsani yaxshilab bilib oling. Moyakingiz kichikmi? Darhol androlog shifokoriga uchrashing, vaqtni o'tkazmang. Xoh siz uylangan bo'ling, xoh uylanmagan bo'ling. Moyaklarni tekshirish haqida ham ko'p aytib o'tganman. Yana ozgina bir qisqa to'xtalib o'taman. Oyda bir marta, hech bo'lmasa bir marta tekshirib turing. Moyaklar razmerini ko'ring, ularni bo'sh, qattiq narsasi bormi yo'qmi ko'ring. Undan tashqari og'riq bormi yo'qmi, ortiqcha narsa o'sib chiqqanmi, qattiq narsa paydo bo'lganmi, tomirlari qanday. Mana shularni tekshirib turishni maslahat beraman. Do'stlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar savollaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa, mana shu video tagida, opisaniyada va kommentariyada silka qoldirganmiz. Telegram orqali savol yo'llashingiz mumkin. Faqat navbatma-navbat hammasiga javob beramiz. Ozgina kutishingiz kerak bo'ladi, xudo xolasa, lekin hammasiga javob beramiz. Agar onlayn konsultatsiya qilmoqchi bo'lsangiz men bilan, ya'ni ko'rib gaplashib konsultatsiya qilmoqchi bo'lsangiz, pastda adminimni qoldirganman. Onlayn konsultatsiya bo'yicha adminimga yozsangiz bo'ladi, onlayn konsultatsiya deb. Batafsil ma'lumotni konsultatsiya bo'yicha sizga beradi. Menimcha, zo'r ma'lumotlarni, yangiliklarni oldingiz degan umiddaman sizga. Yana bitta narsa aytishim kerak. Yosh ota-onalar, sizlarga maslahatim, bolalaringizni tekshirib turinglar. Moyaklar joyiga tushganmi? Kirtarxizm kasalligi yo'qmi? Moyaklarni ko'rib turing, qattiq qisib yubormang. Moyaklar joyidami yo'qmi buni turib ko'rib turishni maslahat beraman. Kirtarxizm bo'lsa, bu bepushtlikkacha olib kelishi mumkin. Savollaringiz bo'lsa, bemalol yo'llashingiz mumkin do'stlar. Xayr, salomat bo'ling.